Umra safariga yo'l oldim. Aeroportda oxirgi yo'lovchilar ro'yxatdan o'tkazilyapti. 1 soatdan so'ng samolyot uchishga hozirlik ko'radi. Ro'yxat tugatilishini ogohlantirib, yo'lovchilarni tezroq ro'yxatdan o'tishlariga chorlov ovozi kela boshladi. Shu vaqt Umraga ketish uchun ro'yxatda turgan otaxon o'g'li bilan kelib, otaxonni pasporti qolib ketganini payqab qolishdi. Shunda xodimlarga uylari uzoqligini, borib kelishga 2 soatcha vaqt ketishini tushuntirmoqchi bo'ldilar. Xodimlar esa hech narsa qila olishmasligini, ro'yxatdan o'tish ham tugayotganini, 1 soatda samolyot uchishini ulgura olmasligini aytishdi. Chorasiz qolgan otaxon qo'lini osmonga cho'zib, aeroportni boshiga ko'tarib dodlashga tushdi. Ey Alloh, bu nima holat? Meni esimdan chiqibdi. Seni esingdan chiqmas-ku. Men qarigan bo'lsam, sen qarimaydigan zotsan-ku. Men unutuvchi bo'lsam, sen unutuvchi zot emassan-ku. Meni xayolimdan chiqqan bo'lsa, nega sen eslatmading deb qayta takrorlab baqirib yig'lardi. Bu nolasidan hamma hayron va ensasi qotardi. Men oldiga borib, otaxon, bu qanday nola qilish? O'zingizni bosing. Robbingiz bilan ham shunday muomala qilasizmi? Ehtirom bilan muomala qilinmaydimi dedim. Otaxon, menga qaragis ham kelmay, meni Robbim bilan tinch qo'y, Allohim bilan qo'yib ber degandek, men unutdim. Sen unutmasding-ku. Men qaridim. Sen qarimasding-ku deb zalni boshiga ko'tarib to'xtamay yig'lardi. Oldidan o'tganlar Alloh bilan ham shunday muomala qiladimi, esoq qolganmi deb o'tishardi. Hatto xodimlar kelib, keyingi safarga reysda ketishlari mumkinligini aytib yupatmoqchi bo'lishdi. Otaxon esa, ey Robbim, men seni baytingni sog'ingan edim-ku. Ichim ezilib zo'rg'a kutayotgandim-ku. Men ortiq kutolmayman-ku. Ichim qanchalik baytingga oshiqayotganini bilarding-ku. Nega unuttirasan deb battar yig'lardi. Hech kim yupata olmadi. Biz hamsafarlar bilan registratsiyadan o'tib ketdik. Otaxonning ovozi anchagacha eshitilib turardi. Samolyotga chiqish uchun kutish zalida o'tirganimizda, hurmatli yo'lovchilar, tepada havoni keskin o'zgarib ketganligi sababli uchish 4 soatga kechiktiriladi degan ovoz keldi. Shu bilan biz ham o'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'ldik. Oradan bir qancha vaqt o'tib Allohu akbar degan